Salom do'stlar. Kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi dasturimizda indigo bolalar yoxud yangi irqning yaralishi degan mavzu bo'yicha qiziqarli ma'lumotlar berib o'tamiz. Bugungi dasturimizni boshlashdan avval kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib like tugmasini bosishni unutmang. Agar tayyor bo'lsangiz, unda boshladik. Bundan 30 yil oldin Rossiya ekranlarida indigo bolalar g'ayrioddiy sezgir, iqtidorli va ekstrasenslik qobiliyatlari bilan farq qiladigan yangi avlod haqida hikoya qiluvchi indigo filmi chiqqan edi. Indigolar hozirda butun dunyoda ko'plab tug'ila boshlashdi. Buni ko'plab hayratlangan ota-onalar va lol qolgan o'qituvchilar tasdiqlashyaptilar. Ushbu filmning mualliflari indigo bolalarning paydo bo'lishi yagona g'ayrioddiy shaxs yoki alohida tarbiyaning natijasi emas deb e'lon qilishgan. Xullas, sayyoramizga yangicha bolalar kelishyapti. Bu haqiqatdan ham shundaymi? Bu mavjudotlar kimlar? Dono ko'zli go'daklar. Oxirgi 10 yilda oddiy o'g'il qizlarga umuman o'xshamaydigan bolalar dunyoga kela boshladi, deb hikoya qiladi Yevropa psixoterapevtlar assotsiatsiyasi a'zosi, psixolog, ancha vaqtdan beri iqtidorli bolalar muammosi bilan shug'ullanib kelayotgan Natalya Mikhailovskaya. Ularning g'alatligi birinchi oylardanoq seziladi. Vrachlarni chaqaloqlarning xuddi katta odamlarnikiday ko'zlari hayratga solyapti. Boshqa yangi tug'ilgan ko'z nazarlarini bir joyga jamlay olmaydigan chaqaloqlardan farqli o'laroq bu go'daklar diqqat bilan, ya'ni chaqaloqlarga xos bo'lmagan nazar bilan tikilishadi. Ular ulg'ayishganlari sari normal tengdoshlariga nisbatan o'zlarini tutishlari kuchliroq va qaysarroq bo'lib o'zgarib borishadi. Nima qilishni bilmay qolgan ota-onalar butun dunyodagi salomatlik markazlari va psixologik maslahatxonalarga o'z bolalaridan shikoyat qilib murojaat qila boshladilar. Bu bola bilan oddiy tarzda muomala qilib bo'lmayapti. O'qimaydi, tengdoshlariga xos bo'lgan odatdagi o'yinlarni o'ynamaydi. O'zini tutish aksiomasini va izzat-obro'sini tan olmaydi. Qandaydir o'z bilgan narsasi bilan doimo band. Psixologlar bunday o'quvchi bolalarga diqqat e'tibor jamlanishining yetishmasligi sindromi va giperfaol deb tashxis qo'yishib, ularni tinchlantiruvchi xab dorilar bilan davolashdi. Ammo psixologlar kim giperfaollikdan azob chekayotgan bo'lsa, bir mashg'ulotda diqqatni jamlab olishga qodir emas degan fikrdalar. Ozgina qiyinchilik, to'siq bo'lsa, u boshqa ishga o'tadi ketadi. Yangi bolalarda esa aksincha, ularni qiziqtirayotgan mashg'ulotdan ajratib olishni iloji yo'q. Ularni qiyinchiliklar sovutmaydi, aksincha kuchlariga kuch qo'shadi va ular maqsadga katta tezlikda intilishib, olamshumul natijalarga erishadilar. Ular o'z qiziquvchanligini qondirmagunlarigacha tinib tinchimaydilar. Shunda birinchi sinflarda aqli zaif deb hisoblangan Einsteinni yodga olasiz. Teflonlar yoki yangi dunyo bolalari. Uzoq vaqt bunday bolalar uchun maxsus termin yoki atama yo'q edi. Davom etadi psixolog Mikhailovskaya. Ularni Fransiyada teflonlar, Rossiyada yangi minillik bolalari yoki yangi dunyo bolalari deb atashardi. Angliyada esa ularni yurak amridan ko'ra kallasiga ishonganlari uchun kiburglar deb atashgan. Bunday bolalar 3-4 yoshligidanoq ko'pchilik katta yoshdagi odamlar tushunmaydigan kompyuterni tushunishadi. Ular texnologik mo'ljal ola biladigan bolalar va demak, yaqin 10 yillikda bizni xayolimizga ham kelmaydigan darajadagi yutuqlarga erishiladi. Ular qo'l mehnati bilan emas, balki miyani ishlatib boshqa dunyo eshiklarini ochishadi. Ammo bunday g'alati bolalar muammolari bilan jiddiy shug'ullangan psixolog Li Kerolning o'tkazgan tadqiqotlari natijasida indigo atamasi paydo bo'ldi. U bunday g'ayrioddiy bolalar aurasini tadqiq qilishga ahd qildi.
Bu usul bahsli, fan tomonidan oxirigacha tan olinmagan, ammo endi insonning energetik qobig'ini o'rganish bo'yicha o'z usullarini ishlab chiqayotgan juda obro'li oilalarni tan oldirgan usuldir. U maxsus asboblarda noyob bolalarning energetik qobig'i, ya'ni aurasini, uning o'lchovini, shakllari, rangi va yoqtirishini va jismoniy harakatchanligini tasvirga oladi va ular siyoh rangda yoritilishini ko'rdi. Oddiy odamlarniki esa sariq yoki yashil rangda tovlanadi. Kerol siyohrang bolalar intellektual salohiyatda o'z tengdoshlarini qo'yib turaylik, hattoki o'z ota-onalarini ham ancha ortda qoldirishlarini isbotladi. Indigo aqlli, taraqqiy etgan go'daklarni odatdagi o'zini tutish stereotipiga bo'ysunishni istamaydigan go'dak, deya tushuntiradi Natalya Aleksandrovna. U sayyoramizdagi boshqacha dasturdagi favqulodda iqtidorli mavjudot. Indigoning intellektual salohiyat koeffitsienti o'rtacha 130 ga teng. Ilgarilari bunday ko'rsatkich faqat 1000 ta odamdan bittasidagina bor edi. Ular boshqa bolalardan yana nimasi bilan farq qiladi? Ular oldingi hayotlarini eslay olishadi. Ularda obrazli fikrlash kuchli rivojlangan. Ular kelajakni ko'ra oladilar. Odamning og'riyotgan joylariga teginib, ularning dardlarini yengillashtira oladilar. Ularni an'analarga asoslangan va ijodiy fikrni talab etmaydigan tizim vahimaga soladi. Agar atrofida o'zlariga o'xshashlar bo'lmasa, ular jamiyatda odamovi bo'ladilar. Ular bolaligining dastlabki paytlaridanoq atrofdagilarni bu dunyoda ular uchun favqulodda muhim vazifa bor deb ishontirishadi. Ular axloqiy jazolashga e'tibor bermaydilar va ular o'zlari tanlagan ishda, kasbda hayratlanarli natijalarga erishadilar. Xotima sifatida olimlar insoniyat qandaydir sifatli sakrash bu sohasida turganliklarini tez-tez gapirishyapti. O'tgan asrda ham qandaydir sakrashlar bo'ldi. Insonlarni ish qobiliyati va umri sezilarli darajada o'sdi. Bo'yi o'zgardi va taraqqiyot paydo bo'ldi. Hozirda sifatli o'zgarishlar davri keldi va balki indigo bolalar fantastik yozuvchilar bir necha bora yozishgan insoniyatning yangi bosqichidir. Texnik taraqqiyot, biologik taraqqiyot bilan almashinadi. Chunki bu yangi irq tez orada ko'payib ketishi mumkin. Holbuki, bundan 30 yillar ilgari bunday g'aroyib qobiliyatlilarni hattoki eshitmagan edilar. Bugungi kunda esa 100 nafar chaqaloqdan 70 tasining qobig'i, ya'ni aurasi noodatiy rangga egadir va olimlar kelajakda barcha yangi dunyoga kelganlarning 90%ining qobig'i rangi siyohrang bo'ladi deyishmoqda. Va demak, ular telepatiyaga, alohida qobiliyatga, ekstrasensorikaga, ilmiy salohiyatga ega bo'lishadi. Indigo irqining paydo bo'lishini tasodifiy emas deyishadi. Ba'zi bir nazariyalar bo'yicha eng dramatik lahzalarda halokat bo'lishi aniq bo'lgan paytda yerda yangi taraqqiyot sivilizatsiyasi tug'iladi va indigo bolalar uning vakillaridir. Aziz muxlis, bizni kuzatishda davom eting. Keyingi dasturlarda ko'rishguncha, xayr do'stlar.